Salah Brightonga qarshi asosiy tarkibda maydonga tushmaydigan bo'ldi. Assalomu alaykum, qadrdon futbol ishqibozlari. Barchangizga bugungi Liverpool hamda Brighton jamoasining asosiy tarkiblari bilan tanishtirib o'tamiz. Brightonga qarshi bahsga Salah asosiy tarkibdan joy olmagan. Bu tabiiy. Birinchidan, Muhammad formada emas, bo'lib ham mashg'ulotlarni o'tkazib yuborgan. Ikkinchidan, tayyor bo'lgan holida ham Slot uni asosiyda qo'ymasdi. Klubda murabbiy pozitsiyasi qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, o'zini ko'rsatish niyatida ham. Gap baribir Salahning o'zida qoladi. Zaxiradan ko'p ehtimol tushirilganida o'zini ko'rsatgan holda uchrashuvni, o'yin taqdirini hal qilishi kerak. Bo'ldi. Yana u haqida yaxshi gaplar aytiladi. Lekin bu bilan ham afrikalik futbolchi toza yutuqda emas. Arni Salohni chog'lantirib zaxiradan tushirsa va misrlik gol ursa, natija tomonlama murabbiy yutadi. Shu vajlarga ko'ra Slot aslo va aslo bugun chin dildan xohlasa ham Salohni ilk daqiqalardan tushirmasdi. Nima ham derdik? Bu Salohning oxirgi uchrashuvi deb o'ylaysizmi? Balki qishki transferda Salohning ketgani ma'quldir.